funksiyalarga doir misol ishlaymiz demak misol shartida shunaqa berilgan bo'lsa x ning qanday qiymatida mana shu funksiyamiz aniqlanmagan demak funksiyani berilishini yozib olay demak f berilgan demak bir taqsim k qo'shilgan uchning kvadrati ayrilgan sakkiz ko'paytirilgan k plyus uch qo'shilgan o'n olti bo'lyapti demak ikning qanday qiymatida shu funksiya aniqlanmagan degani x ga nechi qo'ysak shu funksiyaning qiymati yo'q ya'ni boshqa bo, bo bir biror bir funksiya berilgan bo'lsa, keling jx funksiya deb olamiz shuni jx funksiya jx farqi qanaqa talafvus qilinadi bizga qiziq emas bir taqsim ik qo'shilgan 3 bo'lsin sizga savol j 3 ni toping desam nima qilasiz x o'rniga -3 ni qo'yish kerak demak 1 3 qo'shilgan 3, ya'ni 1 taqsim nol bu nolga bo'lishi mumkin emas demak shu x teng minus nuqtada funksiya aniqlanmagan deb aytiladi demak biz nima qilishimiz kerak ekan shunaqa x topishimiz kerak mana bu mahrajimiz ga teng bo'lib qolishi kerak demak uni qanday un qilib topamiz shu mahrajni nolga tenglashtirib topamiz mana nolga tenglashtirdik ana yani endi buni ishlashdan oldin keling mana buni belgilash kiritib olamiz x qo'shilgan uchun xohlagan harf belgilab olishingiz mumkin o'zingizga yoqqan demak mana mni de tanladim qaytadan yozib oladigan bo'lsam nima bo'ladi m kvadrat ayrilgan sakkiz m qo'shilgan o'n olti barobar nol bo'lyapti buni qisqa ko'paytirish formulalaridan bilishingiz kerak m minus to'rtning kvadrati teng nolga kelib qoladi bundan bitta yechim kelib chiqadi m barobar to'rt degan yechim kelib chiqadi biz mni nima deb belgilagan edik x qo'shilgan uch demak iks qo'shilgan uchimiz mga ya'ni to'rtga teng bo'lyapti bundan ixksni topadigan bo'lsak bir kelib chiqadi demak rostdan ham ixsni o'rniga birni qo'yadigan bo'lsak birga uchni qo'shamiz to'rt to'rtni kvadrati o'n olti bo'ladi ayirilgan birga uchni qo'shami o'rt to'rtni sakkizga ko'paytirsak o'ttiz ikki qo'shilgan o'n olti bo'ladi bu rostdan ham nolga teng bo'ladi ya'ni mahraj nolga teng bo'lib qoladi birga nolga esa bo'lishi mumkin emas birni bundan xulosa qilamiz x teng bir bo'lganda funksiya aniqlanmagan